Videoda reklama yo'qligi uchun like tugmasini bosib qo'yishni unutmang. Salom qiziquvchilar, dunyo bo'ylab cho'kayotgan odamlarni qutqargan delfinlar haqida ko'plab ma'lumotlar bor. Ma'lum bo'ldiki, delfin chuqur suvlarda yashovchi yagona xaloskor jonzot emas ekan. Suvga sho'ng'uvchi ayol okean qarida shunday ahvolga tushdiki, butun hayoti ko'z o'ngidan o'tib, umidsizlikka tushib qolgan paytida mutlaqo kutilmagan joydan yordam keldi. Buni ayol tasavvur ham qilmagandi. Dengiz biologi Nen Hauser umrining 28 yilini suv va dengiz chuqurliklarini o'rganishga bag'ishlagan. Bu yillar davomida u Kuka va Bagam orollaridagi ko'plab ekspeditsiyalarda ishtirok etdi. Uning ishtagi favoritlari delfin va kitlar edi. Uning harakatlari bilan bu yerlar kitlar qo'riqxonasi nomini oldi. Yaqinda ro'y bergan voqea Nenning hayotini larzaga keltirdi. Oddiy trubka va niqob bilan suv tubiga sho'ng'igan Nen o'zining ko'p yillik tajribasidagi, balki eng muhim voqea duch keldi. Odatdagi kunlardan birida Nen qayiqda Kuka oroli yaqinidagi suvga sho'ng'ish uchun yo'l oldi. Suvga tushgach, oradan bir necha daqiqa o'tib, suv tubidan unga qarab suzayotgan ulkan figurani ko'rdi. Jonzot yaqinlashgach, bukri kitning erkagi ekani ma'lum bo'ldi. Yaxshiroq tushunishingiz uchun aytamiz. Bu jonzot o'rtacha 30 tonna og'irlik va 14 metr uzunlikka ega bo'ladi. O'z-o'zidan jonivorning bunday haybati insonni hayratga va dahshatga solishi turgan gap. Ammo bu vaziyat kit haybati bilan emas, xulqi bilan xavfli vaziyatni yuzaga keltirdi. Bukri kitlar odatda inson bilan juda yaxshi chiqishadi. Shu sabab Hauser kitning o'zini noodatiy tutishidan hayron bo'lmadi. Ayolni hayron qoldirgan yagona narsa uning harakati va maqsadiga tushuna olmagani bo'ldi. Keyingi vaziyat biologni baribir qo'rqishga majbur qildi. Nen o'z faoliyati davomida kitlar bilan to'g'ridan-to'g'ri aloqaga kirishishdan o'zini olib qochadi. Agar ular yordamga muhtoj bo'lmasa, masalan, kasal bo'lsa yoki qirg'oqqa chiqib qolsa, ammo bu kit o'zi aloqaga chiqdi. Kit Nen o'ylagandek uning yonidan suzib o'tib ketmay, ayolga juda yaqin keldi. Dayverga suzib ketishga imkon bermay, kit unga yaqinlashaverdi va bir payt ayol kitning boshi ustiga chiqib qoldi. Shu payt kit uni ko'krak suzg'ichiga qo'ydi va hatto bir payt suv yuzasiga chiqarib qo'ydi. Barchasi 10 daqiqacha davom etdi va Nen uchun bu daqiqalar soatlardek o'tdi. Gidrokostyum va lastadan tashqari Nenda faqat trubka va niqob bor edi. Shuning uchun ayol hayoti uchun jiddiy o'ylab qoldi. Qayiqdagi jamoa vaziyatga aralasha olmasdi. Birinchidan, 30 tonnalik gigantga xalaqit berishning sirayam iloji yo'q. Ikkinchidan, jamoa ish bilan band edi va ko'pchilik kitning o'zini g'alati tutayotganini tushunmay ham qoldi. Shu sabab Nen o'zining qo'rquvini kitga bildirdi. Qo'ymaslikka va vaziyatni keskinlashtirmaslikka bor kuchi bilan harakat qildi va tez orada hammasi iziga tushdi. Ma'lum bo'lishicha, suvda bunday holatga tushgan faqatgina kit va Nen emas ekan. Ayol yana bir kitni payqab qoldi. U g'alati harakatlanib, dumi bilan suvni urardi. Kitdan amallab qutilgan Nen o'zi tomonga suzayotgan yana bir figurani ko'rdi va uni 3-chi kit deb o'yladi. Ammo tez orada xato qilganini tushundi. Dumining harakatlaridan Nen suvdagi eng dahshatli va yirtqich jonzotni tanidi. Yo'lbars akulasi. Hauserning hayoti yanada ko'proq xavf ostida qoldi. Oxir-oqibat Nen va operator allaqanday mo'jiza sabab qayiq bortiga chiqib olishdi. Eng avval ular kit yetkazgan jarohatlarni ko'zdan kechirishdi. Nen Hauser hozirga kelib, nima sababdan kitlarning bunday qilganini aniq tushundi. Buni u kitlar bilan to'qnashuv videosini ko'rib anglab yetdi. Birinchi kit uni xuddi o'z bolasini asragandek akuladan himoya qilgan. Ikkinchi kit esa bu vaqtda akulani cho'chitib, chalg'itib turgan. Hauser kitlarning fidokor tabiati haqida ilgari ham eshitgan edi. Ammo unda gap boshqa turdagi kit, delfin va tyulenlar haqida edi. Kit tomonidan insonning qutqarib qolinganiga odamlar ilk bor duch kelishdi. Hauser jamoasi olgan videolar boshqalarga kitlarni o'rganishda katta yordam berishiga umid qilmoqda. Oddiy odamlarga esa bu jonzotlarning inson va atrof muhitga bo'lgan iliq munosabatini anglab yetishda asqotadi. Balki biz insonlarning kitlardan ham o'rganadigan narsalarimiz bordir. Bu haqda izohlarda yozib qoldiring. Bizda hozircha shu. Biz bilan qoling va dunyoni faqat va faqat biz bilan o'rganing.